Qilichbek Madaliyev Farg'ona, Marg'ilon shaharlariga to'yga nechta bilet chiqadi? Bilan Qilichbek Madaliyevni fikrlari, tabriklari qanaqa? Albatta bu yil mustaqilligimizning 34 yilligi ko'z tegmasin. Har yilgidanda men o'ylayman boshqacharoq o'tyapti. Ya'ni bu narsalarda hammasini mana shu tayyorgarlikdan umuman olganda mana shu muhitdan ko'rish mumkin bemalol. Chunki ko'rinib turibdi. Endi har yil ham zo'r bo'ladi. Yana butun respublikamiz bo'ylab baribir yildan yilga o'sish bo'lyapti-ku. Xuddi shuningdek bayramlarimizda ham ancha o'sish bo'lib, ko'tarinki kayfiyatda zo'r tayyorgarliklar bilan o'tyapti. Aynan mana bugun Farg'onanikidan oldin ham boshqa viloyatlarda ham mustaqilligida xizmat qildik. Lekin men o'ylaymanki, o'zimizning viloyat bo'lganligi uchun emas, samimiy aytaman, Farg'onaniki o'zgacha bo'lyapti. Ko'z tegmasin. Mana shu yurtimizda mana shunaqa tinchlik bo'lib, xursandchilik kunlari ko'p bo'laversin. Xudo xolasa biz doim xizmatdamiz. Bayram muborak bo'lsin azizlar hammaga. Xo'p, rahmat. Qilichbek Madaliyevni oldinga qo'yilgan maqsadlari qanaqa san'at sohasida? Inshaalloh kuchim boricha Xudo xolasa faqat mana shu xalqimiz uchun, yurtimiz uchun xizmat qilaman. Qolganini xalqimiz o'zi beradi. Yana bitta savol, rozi bo'lar. Qilichbek Madaliyev Farg'ona, Marg'ilon shaharlariga to'yga nechta bilet chiqadi? To'y masalalarini endi men o'sha administratorimiz hal qiladi, shuning uchun men bir aniq summa ayta olmayman. Agar bilsam aytardim. Meni profilim manfaatli intervyu, meni obunachalarimga shu kam ta'minlangan oilalar birontasiga mutlaq tekinga ham borib bersa bo'ladimi? Qilichbek Madaliyev borib bera olasizmi? To'yda o'tkazib berish mumkinmi? Endi men bu narsalarni har doim bekitganman, lekin Xudoga shukrki, har oyda deyarli 2-3 ta shunday xolis xizmatga boraman har doim. Rahmat sizga, ketgan vaqtga rozi bo'ling. Salomat bo'ling.